Bugungi bu smartfonlar super narxlarda, noyob 320 dollarga F5 Pro, Note 14 Pro full box holatda, 235 dollarga абсолютно yangisi sovg'a uchun shunaqangi yoqimli yumshoq binafsha rangda, 104 dollarga Redmi 13 full box holatda, X9C yangi avlod modeli 255 dollarga, 340 dollarlik yangidek holat Fan Edition, Snapdragon 888 225 dollarga, dual sim kartali 21 Fan Edition, A56 5G 310 dollarga, haqiqiy premium sifat, haqiqiy oq rang, maxsus rad etib bo'lmas taklif, zamonni so'nggi avlod modeli S25 chegirma narxda 650 dollarga, S24 Ultra 715 dollarga. Ishoning, bunaqa narxda yo'q bunaqa desertda. 21 Ultra natural titanium va dual sim kartali 375, 225, 215, hozir eng ko'p sotilayotgan model, eng arzon narx. Bunaqa modelni siz qidirib topa olmaysiz. 320 dollarga Honorni eng so'nggi 400 modeli, 400 Lite emas, 400 modeli, A82 A seriyani mukammal imkoniyati 169. S20 компактный, элегантный, yoqimli, мощный 230, A+, 20 Ultra, ultra imkoniyatlar, dual sim karta 260, 108 dollarga A56 абсолютно yangi, Note 10 Plus. Mana sizga mukammallik. Bu o'z davrida maqom bo'lgan bu smartfon 12 256 225 dollar, S22 sellofanlar olinmagan varianti 310 dollarga.